Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'z ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga payshanba, 8 fevral 2024 yil, biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan oldamiz akalar. Bugun video syomkamizda akalar sizlarga ko'rayapsizlar. O'ta ertak qo'zilarni ko'rsatamiz akalar mana. Ko'pchilik akalarimiz yangi chiqayotgan qo'zilarni chiqaring, oldi qo'zilardan ertak qo'zilarni olib boqaylik degan akalarimiz bor edi mana. Shular asosiy zakazni o'rtaki qo'zilardan ketdi. Qo'zilardan edi. Qatta 10 oylik, 11 oylik akalar 2 yasharga o'tayotgan qo'shqonlar. Damini berib yuboradiganlardan ketdi akalar. Mana bularni bo'ylarini o'lchab, sizlarga hamma ma'lumotni video davomida tushuntirib berishga harakat qilamiz. Kanalimiz mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pastpas tuymasi bor. Bir marta bosib kelsanglar ham bizga obuna olasizlar. Shunda biz chiqarib borayotgan, kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videomizni yoqsa like bosib albatta kommentariyaga yozib obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Sizlarni so'rab qolgan narsamiz akalar, like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar akalar. Biz bugun akalar mana Qo'shtoq yamsi xonadonlaridamiz akalar. Qo'shtoq yormay aka, charchamayapsizmi? Biz yumsa aka nechta ko'rsatamiz bugungi? Bitta obunachimiz yeganda va qo'z boqmaydi. Yemgan o'rgangandir o'zi bular a? To'plab olyapti, bir yursa ham bo'lar edi, optovga chiqarsa ham bo'lar edi. Mettacha ko'rinmayapti. Oyoq qo'llarni tashqarida ko'rsataylimi mettacha? Asfal yasasini tekis joyda yaxshi ko'rinadi. Ha, akana. Voyda, o'ta polvonlari ketdi qo'zilar, qaraylar mana. O'ta go'zal mana endi. Buni necha oylik bo'ldi endi bular? 4,5 oylik, 5 oylik. 4,5 oy, 5 oylik, ha? Ha, 6-5 oy. Yedishdilar qalay aka, nima yeyapti endi bular? Yemga o'rgangandir bular. Bu yer, hop, bu yerda arpalar berdi, oxirida yalab beryapti. Yo, iPhone'da sinov bilan sotilaveradi. Bir hafta 10 kun sinovlari bor, ha? Buni bir bo'ylarini o'lchab metrlarga bir qo'yamizmi? Qo'yib beraveramiz. Hozir behizor. Metr uni qo'yiladi metrga. Metrlarni bitta qo'yaylik-chi, 70 plus chiqsa kerak bular bo'yi. 75, 70 plus. Bu yerda o'lchaydi, nima shu? Qo'zim qaraylar, akalar. Dummani qaraylar, akalar, dummasini. Uzunligini qarang, qo'y. 90 qadayapti. Ne qilingda mana, akalar? Oldidan qo'yapmiz mana. Salgan 90 keladi. Akalar 85. 85 deyaveraman. 85 aka. 5,5 oylik, 5 oylik qo'zlaydi, 4,5 oylik, 5 oylik qo'ziga. Bo'yini qaraylar akalar mana. 80 ekan akalar bo'yi. 78-80 chiqadi bo'ylar. Uzunligini qarang. Nima deyapti akalar? Bitta-bitta likni bosib turinglar akalar. Bunaqasi kam keladi akalar. Bunaqasi faqatgina mana shu sezonni boshida keladi akalar. Mana shu ertak qo'zilardan buni boqqan akalarimiz o'zi biladi. Mana shu yerda 155 mana metrda shuni. Akalar badani o'ta semiz ekan. Yem yeganga o'xshab ketgan qo'zilar akalar. Yem yemagan u baribir. Enasini emib, enasi yaxshi boqqani hisobiga akalar tez katta bo'lib ketgan. Yana ikkitasini o'lchab ko'raylik. Hozir mana o'lchandi boshoq, ha? Boshoq o'lchadi. Kichikroqdan ham shuncha o'lchaylik. O'zi hammasi ham tashdi birdek deganda. Mana shuni o'lchinchi. Mana shuni o'lchinchi. Akalar, eng kichigi ham 80 plus kelyapti mana. 80 plus. Ha, bo'ylari. Bo'yi ham mana 80-78 bir xil degan bo'ylari. Tashga. Quloqigacha butun qizlar. Quloqlari ham butun, ha, biladi? Hammasi bir xil. Quloqlari ham butun ekan. Bitta odam olib bergan qo'y o'zi, jonivorlar. O'ta go'zal. Nima deyar? Polvonligim o'ta polvon. Mashhur deb. Yaqinda elbi o'zim. Ammo polvon qo'yayman. Noqayla, dumman. Belini yuborasizmi akalar? Mana shu semiz akalar, o'sha go'zalaydan bilasizlar, ustiga kelib. O bular dastavkalarni qatgacha qilamiz endi obunachilarga. Dastavkalarni shu Samarqandgacha qilib beraveramiz. Samarqandgacha qilib berilaveradi. Samarqandgacha akalar dastavka xizmatlari bepul qilib berilar ekan. Bitta ikkita oladiganlarga dastavka qatgacha. Bitta ikkita oladiganlar telefon qilib olsa Samarqandgacha qilib beraveramiz. Bitta ikkita ham Samarqandgacha yetkazib berilaveradi. Berilaveradi. Bular qattiq qo'zisiki? Nimaniki? Qirg'izniki. Qirg'izistonniki? Qirg'izistonni qo'zilari ekan akalar bular qaraylar. O'zlar o'ta katta bo'lib ketgan ekan. O, bular narxini nima deymiz endi obunachilarga? Bitta yursan shaxsan. Yurgizaylik, bir to'plab olyapti. 3000. Narxini endi optimga bitta yo'lida qilib aytsangiz, sraz telefon qilib jo'nating degan obunachilarimiz bor. Shu so'ramaydigan qilib aytingchi qanday narxini? So'ramaydigan qilib aytaymi? Narxini so'ramaydigan qilib dangal gapiringchi akalar. 2 milliondan beradi. 2 million 500 dan optimga. Optimga. 2 million 500 ming so'mdan akalar optimga berib yuboramiz deyshyapti. Buni kelishadigan joyi bormi endi yo o'sha bo'ladigan o'shami?
Yani az günden otu belirli orası. Yani otu adın yanca ayı var ha? Özbekistan oy bazardan çıktım dediyse yapıyorum hani 100 bin yani otu almıyorum. Yemet oradan destek kenarı belirli orası. Özbekistan oy bazarı kenarından çıkıyor bizlere. Yemet oradan mı? Yemet oradan otu. Onun çoğunu ayı yani. Onun çoğunu ayı yenge. Lidl bayın evde boz atıyor. Tutta başı akıdan var. Yine tutta. Kumbalarını vereyim. Alkolyanı. Şapkelerini vereyim. Gel alkolyatı toplam var. Kendileri bu haline kaybı. Topşu oluyordu. Gel alayım. Kozula. Ota kapta kozula. Gel to'tta boshi oqdan ismidan qilib berasiz. Xo'p, to'tta boshi oq 2,5 milliondan qilib beraman. Bo'lsa borlar, qaranglar. 2,5 milliondan to'lovga ketaveradi-a? Ha, to'lovga ketaveradi. Bitasiga nima? 90 ta chiqarib bering, kichikroq narsa 20 mingdan chiqarib beraveraman. To'tta ichidan eng arzoni 2 million 300 dan chiqarib beraverasiz-a? Chiqarib beraveraman. 2 million 300 ming simdan akalar o'zlar chiqarib berar ekanlar. Tanlab olasiz-chi buni ishdan, 4tami, 5tami, 1tami, 2tami. Telefon qilishaversan, kelishamiz uni sen nima? 55 telefon qilsa kelishilgan holatda. 4-5 ta zo'r polvon chiqarib beraman. Gaplashamiz. Agarlar bemalol ekranimizning nomeri telefon qilib, Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextilni oldiga kelib, mana shu qo'ylar egasi bo'lishni ham mumkin akalar. Bular yetmay qolsa bir zakaz qilishni olib kelib beraverasiz. Mana shunaqalardan. Xudo xolisa, telefon qilsa. Ha, ko'p ekan, zakaz qilsalaring olib kelib beraverar ekan. Bey, mana shu ekran nomer telefon. Qaysi nomerni qo'yamiz? Xo'p, 94-lik. 970 53 raqamlarga telefon qilib aloqaga chiqib olasizlar. Akalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi syomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilasizlar, akalar.